cins aloqa payti ayollarda vaginizm bo'lsa nima bo'ladi va nima qilish kerak? Albatta vaginizm nimaligini birinchi navbatda aytib o'tishim kerak. Vaginizm bu vaginal mushaklarning reflektor qisqarishi hisoblanadi. Ya'ni cinsiy aloqa payti mushaklar reflektor qisqarib qolsa, mana shu cinsiy aloqa chiqmay qoladi vaginal oblastdan. Bu payti nima qilish kerak? Albatta bu paytda 20 daqiqa vaqtingiz bo'ladi. Sababi bu qisqarish paytida cinsiy aloqa shishib ketadi, ya'ni nabuxanya bo'ladi. Va battar bu chiqolmay qolishi mumkin. Endi nima qilish kerak? Birinchi navbatda iloji bo'lsa tinchlanish kerak va issiq dush qabul qilish kerak bo'ladi. Agar mana shularda ham yordam bermasa, darhol tez tibbiy yordamni chaqiring. Ular spazmolitik qilishadi va mana shu spazmolitiklar mana shu mushaklarni bo'shashishga olib keladi va siz jinsiy aloqangizni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Azizlar, sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin.